Yani şuna kaşlılarım var. Adam zattı yetti uxlab tushiga kirmagan ona kaşlılar. Şunasın. Kaşlı ingiş getirgen yalganda mehrini vergen vay mene yakın taylarım. Adamın tarihi de hayatım abi aynı dali. Eşiği de açsa çıda bu medyan cahilere böyle. Doğru mu? Lırıdı ding ding, lırıdı ding ding, lırıdı ding ding, tah! Bu da Cahan Gerekemiz hem sanattan çıkıp etip aldılar. Bu Fafa yendi otip şükret, ne yendi? Konfliktge barıp kaldı şu sebepten. Notta da turmaya koydu hatta ki. Aşırla açtı, uyağda tursun, notta da turmaya koydu da o az. Bu da de yendi Cahan Eke. Sanatta bunçeli derecede. Ayak astık var mı öyle Eke? Feruz Muhammed Eke, siz hem iple bu mekette. Ha, yor var ya biz. Çıkamam mı, çıkmayamam mı, ona ben şu yolda ölemem indi. Bu şey boyları aldıra kança pul düştü indi? Yani 1 milyon dolar değil, yani. Ben şöyle de uzun spektakl koyamam. Zato mazıklı. Sanat ölü yaptı, deyaptı yu sanatçılarımız. Sanat ölü böldü. Maksadım cennet. Kudanı cemalı. Kagen vazgeçmez. Aytayım ya siz, ya siz aytayım. Amin. Kelganlar, mehmonlar. Parvardigora, boshlanayotgan ishlarda xayrli qilgin. O'zing sharmanda qilib qo'ymagin Parvardigora, o'zing o'yla, o'zing qo'llagin, o'zingizga qo'shmoq. Assalomu alaykum. E'tiboringiz Markaziy intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Xudoga behisob shukr. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Va nihoyat, va nihoyat. Va nihoyat, va nihoyat. 1 yillar deganda, menimcha. Ha, bir yil bo'lib qoldi. Shu nasib etdi. Shunga ham rahmat. Ha, doim marhamat. Charchamayapsizmi? Yaxshi, Xudoga behisob shukr, alhamdulillah, yuribmiz. Nima harakatlar endi hozir aka? Ijodkor dardi xayoli shu yangi ashula qilsam. Qanaqadir bir yangi ashulalar, yana bir qanaqadir she'rlar, bir miyada bir ag'dar to'ntar hammasi. Shularni bir maromga, bir maqomga solish harakat etamizda. Hali aytib o'tdim, adashmasam karantin vaqtida o'zbek san'at olamida, o'zbek shou-biznesda bitta san'atkor mashhurlikka erishdi, qo'shiqlari ommalashdi. U ham bo'lsa siz. Ha. Shakkaxonlarim bilan boshlandi. Akajon de birga yurgan ortimdan fitnalar qilgan menga har doim kulib turgan vay mani akajonlarim akajonlarim karantinda mashhur bo'lishni yaxshi va yomon taraflari nima deykan? Yaxshi tomoni menimcha juda ko'pchilik aksariyat ijtimoiy tarmoqlarda bo'ldi nigohi. Shu yaxshi tomoni bo'lsa, ikkinchi tomoni endi bir san'atkor bir ashulasi bilan el yurtga tanilgandan keyin baribir daromad manbasi to'y bo'ladi. To'g'ri. To'y masalalarida unaqa ko'p baribir tinmadik, yurdik-ku, lekin 30 kişilik toylarda bulduk. Şu tamamını bari indi. Yani maddi tamamen kadar etti. Yaman tamamen. Evi hem yakışılık ki.
Yani töylər kəm bugənliyi akıbatı da maddi mənfədarlıqəm kəm bəldi? Yo, töylər yaxşı bəldi. Yəni biz doğrusunu əyətsək bu yıl bu tamamını gəpirədəyəm bəlsəm xalqçıl bəldi. Bunaqa uzumuzgə qımmat gənərər qoymadik. Çünki vaziyyətəm bunaqa qımmat gənərər qoyadı yönəməsədə. Kəlin özünüzü, bərbər sizi bilgənlər bilmək, yəni ki, qayırda tuğulgənsiz, sənət olamaya kirib gelişiyiz, qanaqa bugən. Biləmiz bana Instagram izi, bir izi ötülü, bir işlə postu borakən, həməsini örgən çıxdım, bitti-bitti. Adaş, məsələm, 12 yaş izləyəm, zor qoşuq etkən ekənsiz, şə arxiv lavxələ borakən, biləm təxtim qılamız. Haqida bir ma'lumot bering. Qayerdansiz? San'at olamiga qanday kirib keldingiz? Asli Andijon viloyat Marhamat tumanida dunyoga kelganman. 1993-yil, 19-yanvar. Esibmi, tanibmanki, shu san'atga qiziqishimiz, muhabbatimiz bor. Mahalliy to'ylarda u paytda bilsangiz kasetalar bo'lardi. Shu kasetalarda Aşlar eşitiş bilen, kızı kışımız boşluğun gene gen. Şu boyu... Ne yaşayken ben şunda? 10 yaşımda varım, Afgan Rubabke. 10 yaşımda. Rubabke var gibi birinci. Umurlar uzun olsun ustazımız. Alicanak'a ustazımız gibi var gibi. Şu boyu... Andijon'da bir... Musiqi internet var. Şu yerga perevod qilganmiz. Undan bir yıl o'qib gilerga. Şu bilan gilerdan boshlandi professional o'qish. Shunaqa qilib san'atga qiziqib asta-asta bir izlanishda bo'lib, Xudoga behisob shukr bir o'zimni bir yo'limga ega bo'ldim desam bo'laveradi endi. Xudoga behisob shukr, lekin ancha mehnat bo'lgan buning orqasida. Muhammad Ziyo bu isim va familiyami yoki ismingiz o'zi familiyangiz boshqami? Yo'q, o'zi shu ismim Muhammad Ziyo. Men Muhammad Ziyoyevman deb o'ylabman. Yo'q. Muhammad Ziyo o'zi. Alloh joylarini jannatdan qilsin shu otam va otalari Muhammad Ziyo deb quloq qilsin. Shu azon chaqirib ism qo'ygan ekanlar. Muhammad Ziyo asl ismi o'zi, taxallus emas. Xo'p, bilamiz akaxonlarim sizni birinchi qo'shig'ingiz emas, undan avvalam qo'shiqlaringiz bo'lgan. Hatto juda zo'r qo'shiqlar bo'lgan, o'rganib chiqishim natijasida Nargiz degan qo'shig'ingiz vodiydan chegina ommabop bo'lgan. Men ham oshiq, jonga azor joylagan. Qaro sochlar ringa orzu boylagan. Vasling tilar tunu kun hech tolmagan sendan bo'lak malak niyot olmagan o canım canım Nargiz ko'zlaring porlardi Nargiz hayır Nargiz ko'zlari xumarim Nargiz o'sha ko'zlar nega o'zgani chog'ladi Nargiz to'ylarda ham
akaxonlarim kitob chiqdi. Xo'p, shuncha vaqt oralig'ida bir telefon qilganda aytuvdingiz, o'sha men borimni tikkanman, juda katta qarzlarga botib ketganman hatto. Ha, shunaqa. Shular haqida gapirib bering. Qanaqa bo'lgan? Noto'g'ri harakatlar deydi endi o'sha payt. Bu o'zi Feruz Muhammad aka haligi odamni tarixida hayotim mobaynida hali eshikni ochsa chidab bo'lmaydigan joylari bo'ladi. To'g'rimi? Shu eshiklarda o'zi asli och kim yo'q o'zi aslida. Behikmat bo'lmaganini bilaman. Hammasi yaxshilikka ezgulikka bo'lganini bilaman, lekin qisqacha qilib aytib o'tadigan bo'lsam qisqacha qilib aytib o'tadigan bo'lsam u paytda nodavlat telekanallar bo'lmagan. Bizda o'sha siz aytib o'tgandek Nargiz ashulamizni yozganimizda tumanlar aro hit bo'lgan ashulalar. Shu sababdan el yurt xizmatida yura boshlaganmiz. Ozmi ko'pmi endi tumanlar aro ko'zga ko'ringanmiz shu ashula bilan da va bu o'rtada bizga yelkamizdan tutib o'sha sponsor deydi. Finansir vit qiladigan odamlar paydo bo'lgan yon atrofimizda. Qancha o'sha rasxod bo'lsa biz yelka-belka turamiz, to'kay o'sha Muhammad Ziyo bo'lib shakllanib el yurtga tanilganingda u summalarni joyiga qo'yasan degan shart bilan. Keyin harakat boshlaganmiz. U paytda birgina kanal bo'lardi. Navo. Bir ikkita ashulalar yozganmiz. Ashulalarimiz endi sabab 2-3 tasi o'tmagan. Birgina o'sha ashulamiz o'tgan. Ya'ni u paytda bitta ashulani bir haftada bir marta qo'yardi. Har kuni chiqish uchun demak 5 ta ashula yozishga to'g'ri keladi-da. Keyin boshqa ashulalarni yoza boshlaganmiz. Va bu jarayonni ko'rib turgan o'sha pul tikkan odamlar ishonmay qo'ygan bizga. Ya, bu degan chiqa olmaydi deganda endi. Da endi o'sha paytda umrlari uzoq bo'lsin otam. Ozgina ko'zga ko'rinib qolganimizdan keyin el yurt ichida endi bir yaxshi ulug'da, yaxshi mashinada yurgindi. O'sha bir mali bo'lib bergan bilamanga. Bundan boshqa hech narsamiz bo'lmagan. O'rtada shu ozgina otamiz og'rib qolgan. Keyin ozgina shu singlimiz og'rib qolib, yu deganim endi baribir bir to'ntarish bo'lgan uyda. Shu paytda keyin bizga ishonmasdan pullarni so'rashgan. Keyin shu haydab yurgan mashinamni berganman, nima qilasan? Nima qilasan? Ularga. Ha, berib. Shu bir iltimos. Biz qayerda qana qilib qolayotganligimizni esdan chiqarmasanglar bo'ldi, boshqa hech qanaqa sizlar bilan do'ay dostonimiz yo'q deganmiz. Bo'lmasa shartnoma ham bo'lmagan, bermasak ham bo'lardi, bizga hech kim hech nima deya olmasdi ham va qila olmasdi ham. Deb berganmiz. Shu bilan endi qarib 2 yil vaqt o'tdi. 2 yil deganda xudo qarab turgan ekanda. Ol qo'limda deyu. Yo yuzim yorug' bo'lganiga shukr. Chunki qattiq mehnatlar bo'lgan aka. Juda qattiq mehnat qilganman, men o'zim bilaman, xudo biladi. Chunki aksariyat taniydigan odamlarning 99% bu chiqa olmaydi deganda. Keyin shu paytda akaxonlarim kelganda xudodan bo'lib. Keyin yozildi. Yaxshilikka bo'lgan ekan, behisob, behad shukr shu karomat bo'ldi bizga aka. Biz hayotni ko'rdik bab shu paytlarda. Yaqinlar kimlar?
o'sha paytda kimlar o'sha oldingizda turadi. To'g'rimi? Shu shunaqa bo'lib, endi qisqacha bir. Bu san'atdan boshqa ham o'sha qarz yopish uchun ish qilganmiz, boshqa ishlar. Yo'q. Faqat biz mana aka xudo xolisa 12 yoshimda aql hushimni tanigan bo'lsam, men qo'shiqchi bo'lib tanilaman, xudo xolisa degan o'zimga ahd qo'ygan bo'lsam, nima bo'lishdan qat'iy nazar bu yo'ldan orqa qaytmaganman. Balki onam bolam dedi, "Ja qiynalib ketding" dedi. Deydi, onamga aytdim, "Onajonim" dedim. Otga mindim. Endi ketim og'rida deyishga yo'q. Chiqamanmi, chiqmaymanmi, ona men shu yo'lda o'laman endi. Mani boshqa ilojim yo'q. Balki endi xudo nasib qilib chiqarmiz. Chiqolmasak ham shu yo'lda bo'lamiz biz. Chunki orqaga qaytish yo'q, ona men shunaqa odam. Men onamga aytganimcha esma chiqmaydi. Shu qisqacha ma'lumotlar endi. Xo'p, siz endi birinchi o'sha xonanda Jahongir Otajonovga adashmasam Fafa challenge boshlanganidan keyin video murojaat shaklida ularga murojaat qilgansiz. O'shandan ko'pchilik bildi. Kimlardir o'yladi, misol uchun men ham shunaqada bo'yladim. Bu akaxonlarimdan avvalgi qanaqadir bir PR jarayonlari edi. Ommalashish yo'ldagi qanaqadir harakatlar edi. Avvaldan o'ylangan harakatlar edi. Deb o'yladi. Ha, yo'q. Bir kun shunaqa bo'ldiki, bilasizmi, Feruz Muhammad aka mana mana hozir Muhammad Ziyo bo'lib tanildik-ku endi, o'zimizni yo'limiz, o'zimizni janrimiz bilan, to'g'rimi? Lekin bundanda juda ko'p marotaba, juda ko'p karra xursand bo'ladigan joylarim bor. Sabab sabab mana hozir keltirib o'taman. Bir kun odam bir fikr qiladi-yu. Qaraysizki, qariyb 15 yil harakat qildingiz, ha? Bo'lmayapti. Pul tikadigan odamlar ham chiqdi, ular yo'q ham bo'lib ketdi. Pul bilan ham harakat qilib ko'rdingiz, aql bilan ham harakat qilib ko'rdingiz, san'at bilan ham harakat qilib ko'rdingiz, bo'lmayapti endi. Endi xudo bermayapti. Hikmati nimada deydi odam? Va xudoga aytdimki, "Xudoyim, shuncha yil harakat qildim. Ana chiqib ketaman, mana chiqib ketaman, ana bo'ladi, mana bo'ladi. Endi bo'ladi bilan keldim va qayerga bormaylik, eshiklar yopildi. Buni hikmati nimada? Nimadan qaytaryapsan meni, Xudoyim? Agar sen uchun bu yo'ldan ketish kerak bo'lsa, men ketaman. Faqat iltimos, bugun tushimda ayon qilgin meni", dedim. Da? Yolvordim Xudoga. Va yotdim joyimga. Ertalab tursam tush ko'rib. Tushimda shulay deb-ku. Ustoz san'atkor Sherali Jo'rayev tashvilari bor. "Sen ketding, asta asta" yashlari bor. Shuni aytib odamlar qarsak cholayapti. Qandaydir ichimga bir yorug'lik paydo bo'ldi. Onamni magazinlarga chiqdim. Salom alayhi qilgan har kuni o'sha turishim bilan onam oldilariga borib bir ziyoratlashib, hol-ahvollarini bilib, keyin ko'cha aylanib, uyga qaytib keladigan odatim bo'lardi. Onamni ko'rgani borib, "Onajon, assalomu alaykum, yaxshimisiz, sog'liklaringiz yaxshimi?" deb so'rashdik, salom alaykum qildim. "Bolam, ozgina shu o'tirib turibman, hozir kelaman" dedilar. Chiqib ketdi, do'konda hech kim qolmadi. Shu Instagramni ko'rib o'tirib bir qarasam, o'sha paytda aynan o'sha video chiqqan ekan Jahongir Otajonovning videolari. Fafa. Videoni ko'rdim, o'chirdim, qanaqa qilib video yondi, o'zimni qanaqa qilib videoga oldim va tugadi voqea. Va ko'rdim o'zimni qaytadan. Boshqa odam
Men o'zim ham mazza qilib kuldim keyin hali videoni ko'rib. O'zingiz videoga. Mazza qildim o'zim ham ko'rib-da. Keyin endi bu to'g'risi mendan bo'lmadi aka. Bildimki mendan bo'lmaganligini. Va videoni qo'ydim. Instagramga. Ha, u paytda 467 nafar obunachi bo'lgan. Obunachimiz bo'lardi-da endi. Qo'ydik. Hech qancha o'sha vaqt o'tmadi. Jahongir aka bu yoqdan challenge qo'yardi. Fa-fa-fa challenge. U yerdan telefon. Buja bir yaqin bir ukam bo'lardi. Telefon qilib, akajon, bir gap aytsam xafa bo'lmaysizmi dedi yo'qsa. Jinni bo'lib qolmadingizmi aka dedi. Yo, sog' shoyda hammasi yaxshi. Shunaqa bo'lib qoldi dedim. Ha, o'zim bir 10 kuncha ham ko'chaga ham chiqmay yurdim bu voqealardan keyin. Uyalgandanmisizmi? Endi bu yerda bir unaqa u darajada uyaladigan narsa ham bo'lmagan. To'g'rimi? Birovni bir so'rab kelgan. Murojaatlarga yurmagansiz, to'g'ri? Unaqa bo'lmagan. Video murojaat qilib yoki bunaqa bir keng ommalashib yurmagan. Yo'q, bunaqa bo'lmagan. 460 ta obunachim bor deyapsiz. Ha. Shu ko'chaga chiqib yursak shu hamma tabassum qiladigan bo'lib qoldi-da. Bu yaxshilikka yoydi-ku. Lekin bir tomondan erisham tuyuldi-da. Endi bu fafadan keyin endi Xudoim buni sabab chiqib qo'ydi deb dedik-da va o'zimizni o'sha ijodimizni ko'rsata boshladik. Shu bahonada. E'tiborni shu fafa bilan tortgan ekanmiz-da endi. To'g'ri. Ha, shunaqa bo'lgan. Keyin obunachimiz 1000 nafarga yetdi. Bu voqea bilan. Keyin aka-xonlarim portlab ketdi keyin. Juda qattiq portlab ketdi. Baribir shu fursat endi foydalanamiz, rahmat aytamiz. Avvalo Xudoimga rahmat, endi qolaversa Jahongir akamizga ham sababchi bo'lib qoldi baribir deb o'ylayman. To'g'rimi? To'g'ri. O'sha yuzdagi mimikalarni baribir odamlarga adaptatsiya bo'lib turishi uchun bu voqealar xizmat qildi. Balkim to'g'ridan to'g'ri biz agar aka-xonlarda aytganimizda bu qadar ommalashmagan bo'lar edi. Misol uchun undan avval Guljahon ham shunaqa mimika bilan aytilganki, to'g'rimi? Ha. Lekin u ommalashmagan. Yo'q. Yo'q, ommalashmadi. Fafa va orqasidan shu aka-xonlarim, undan keyin Guljahonlar, Guljahon va qolgan shulalar baribir paravoz kerak edi ekanda. Paravoz aka-xonlarim bu yerda. Keyin o'rtada ozgina tushunmovchiliklar bo'lib, o'sha video murojaatlar bo'lgan yana baribir Jahongir akaga. O'sha haqiqatdan bo'lganmi do'lar yoki bir kelishuv asosida o'zingiz bir iltimos qilib ulardan? Juda ko'p murojaatlar bo'lgan va hozir qarab chiqdim, faqat bitta murojaat qolibdi-da. Hammasini o'chirib tashladiz. Men ha, o'chirib tashladim. Nima uchun? U ham esimdan qolib ketib, esimdan chiqib qoldi shekilli. Uni ham o'chirib tashlashim kerak o'zi. Sabab? Endi hozir uyalyapsizmi deymishlar? Yo'q, nega? Bu uyaladigan emas, yaxshilikka bo'lgan. Bu baribir Feruz Muhammad aka san'at rivoji uchun bo'lgan. O'zingiz san'atingiz rivoji uchun. O'zimizni san'atimiz rivoji uchun ham va umuman san'at rivoji uchun harakat qilganmiz-da endi. To'g'ri, to'g'ri. Chunki o'sha fafa videosi menga ham bir qanaqadir boshqacharoq ta'sir qilgan. Chunki biz 2011-yillarda Jahongir Otajonovni Istiqlol san'at saroyida qo'ygan jonli konsertini ko'rib biz maftun bo'lganmiz. Endi biz baritonalni zvuchan, ya'ni baritonmiz, Jahongir aka men tenor bo'lgan Jahongir aka. Juda ham katta o'zgarishlar qilgan deb bilaman bu insonni. Jahongir aka o'sha 2011-yili qo'ygan konserti juda dahshat bo'lgan. Va 2014-yildagi konserti adashmasam bu ham yaxshi bo'lgan. Juda zo'r bo'ldi. Ha, bundan buyog'iga ma'lumcha shou ijodida ko'p ko'rina boshladi. Endi o'sha 2011-yildagi bizda taassurot qoldirgan Jahongir Otajonovning qo'ygan fa-fa-fa videosi baribir
bir-biriga juda ham bir to'g'ri kelmagan. Chunki san'at darajasini biz yuqori ko'rganmiz Jahongir aka, hali ham shu. Va fafa endi o'tib tushgan-da endi. Yo, yaxshilikka bo'lgan aka baribir shu. Mana nima o'chirib tashladingiz? Videolar. Bu videonimi? Buni nimaga o'chirib tashlaganligimni bir o'ylab ham ko'rmayapman. Bunga sabab ham yo'q ekan, hozir o'ylab qarasam. Shunchaki o'chirgim kelgan bo'lsa kerak menimcha-da. Lekin tursa ham bo'lardi menimcha-yu. Lekin u videolarni baribir olib qo'yganman. Mana o'zida. Baribir ko'rib turaman. O videolar yaxshi videolar bo'lgan deb o'ylayman. U nastroyni ham ko'tariladi ko'rsam o'sha video. O'sha fafa o'zimizni ko'rmagan tomonlarimizni ko'rinishiga sababchi bo'lgan ekanda, aka, qarang. Yashirib yurgan ekanmizda. Demak, o'sha Rumiy hazratlarining gaplari rost ekanda, qanaqa o'shani ko'rdi. Shu to'g'ri ekanda. O'ylab qarasam, yashirib yurgan narsalarimmi shu? Chiqarishim kerak edi ekan. O'zi ijodkor bir umr o'zini qidiradi-yu. Xudoga shukr, shu topganimga deyman. Keyin chiqarib ora qoldik. Jahongir Otajonov bilan o'sha payti qanaqadir u shaxsan ko'rishib gaplashganmiz biror marta o'zi. Shu voqealardan keyin haligacha ko'risha olmadim Jahongir aka bilan. O'z niyatim bor bir shu ziyoratlashib qo'yish Jahongir aka bilan. Bir telefonlashganday bo'ldik, yaxshi gaplasha olmadik unda ham. Nimaga? Ish bilan bo'lib qoldik. Ular ham ish bilan bo'lib qoldi. Bo'lmasa o'zi bitta yaxshi duet qilish niyatim bor edi. Qanaqa duet? Bormi u qo'shiq? Yo'q. G'oya hech narsa yo'q edi, faqat duet qilish fikri bor edi. Materiallar yo'q edi. Keyin ungacha u bo'ldi, bu bo'ldi, biz ham yugur-yugur bilan bo'lib ketdik. O'rtada Jahongir akamiz ham san'atdan chiqib ketib qoldilar. Shunaqa. Otabek Muhammad Zohid bilan bitta to'yda uchrashib qolgan ekansizlar. Shuni Otabek akani bitta gap e'tiborimni tortdi. Bu bolani tanitgan qo'shiq san'atkorlik tarozisida baland bo'lmasligi mumkin. Lekin haqiqatan iste'dodli yigit. Uni boshqa qo'shiqlarda eshitganman. Deyaptilar-da. Ular biz eshitmagan qaysi qo'shiqlarni eshitib bu fikrni bildiryaptilar. Qaysi shular ekan, ha? Ha, menimcha o'sha yoshligimizdan aytgan ashulalarimiz bo'lsa kerak, ustoz san'atkorlarda ashulalari. O'zimizni yana boshqa ijodiy ashulalarimiz bor-ku, misol uchun Nargiz yoki Rustam G'oyev Jamalak. Padarga qilgan ustozimiz. Padarga qilganlar rostmi? Jamalak. Yana boshqa ashulalar, shularni nazarda tutgan bo'lsalar, yo va o'rtada keyin Tor bilan Ali Fafafa challenge'dan keyin Tor bilan ustoz san'atkor Sheral Jo'rayev ashulalarini aytganmiz-ku. Balki bularni ko'rgandirlar. Lekin baribir Feruz Muhammad aka ijrochi bor-ku. Bir eshitganda biladi ijrochini qanaqa kuchga egaligini. O'sha bitta ashulalarda oshib ketsa yoki yarim ashulalarda. Baribir Otabek akamlar ham professional ashulachilar-ku. Chinozda ko'rishib qolgan o'sha videomiz aytyapsiz-da. Demak, akaxonlarim yoki sizda ham pul ko'payib ketadigan qo'shiqlar u qadar ahamiyatli emas-da. Men uchun ahamiyatga ega. Otabek akani o'sha musiqiy saviyasidan bilim nuqtai nazaridan kelib chiqqanini bilmadim. Nargiz qo'shig'iga 3 marta kelib olingan, nimaga? Ko'nglimga yoqmagan. Oxiri yoqqanmi? 3-chi? Yo'q, baribir yoqmagan. Shu yana olmoqchi bo'lganimda keyin to'xtatib qolishgan. Muhimrog'i sponsorlar tashlab ketgan. Ha. Uchinchidan keyin bo'lsa kerak. To'g'ri. Ijodkor erkin bo'lish kerak-da Feruz Muhammad aka. To'g'ri. U nima qilayotganini o'zi yaxshi biladi. Bo'ldi, mana shu menimcha o'sha me'yoriga keldi. Buni piki shu bo'ldi, bundan o'tmang. Degan xulosaga kelib olish kerak-da ijodkor. Har bir yozayotgan asarida yoki qilayotgan ishida.
Lekin baribir ko'nglingiz vaq bu yer to'lmayapti-da, bu yer deb qolasiz-ku. Bu o'zi tabiatda bor ekan, ijodkor sabab Leonardo da Vinci ham hech bir asarini oxiriga yetkazmagan ekan. To'g'rimi? Hech bir asari oxiriga yetmagan ekan bu odam ham. Nargizu hayotiy biografik qo'shiqmi? Yo'q. To'plama mahsul. Sandan ko'ra Bobik laqabli it vafodorroq deb aytgan ekan sizda to'yda. Osha hozirgi aytgan osha sendan ko'ra Bobbi ismli vafodor Bobbimi degan jumla bor-ku. Kegiroq bir anaqasi ham bo'ldi buni. Nima deydi? Muzokarasi ham bo'ldi. Bir odam bilan ozgina konfliktga borib qoldi shu sababdan. Yo'q, masalan aka, eskidan maqollar bor. Maqollar ming yilda tasdig'ini topadi, to'g'rimi? Haligi maqol bor-ku. It vafo, xotin jafo. Xotin jafo deydimi? Bu yog'ini bilmagan ekanman, xotin jafo. Ilohim jafo bo'lmasin. Ilohim. Endi o'rni kelganda ishlatiladi. Qanaqa kelganda mana men aytaman. Ismlari ismi kelmayapti. Bir juda ulug' ulamo zot. Itdan ikkita narsani o'rgandim birganda. Biri vafoni, biri berganiga qanoat qilishdi. Endi it haqida biz o'sha ma'lumotlar ashulat etgan paytda kelgan-ku it vafo. Agar xotinni yomoni bo'lsa jafo. To'g'rimi? Keyin anu Nargiz endi ashulada tashab ketdi. Nimaga o'zgaga ketib qoldi? Sen ketib qolding. Endi sendan ko'ra o'sha kichik bizga vafodorroq deb imuna unga aytilgan Nargizga-da o'sha ashuladagi obrazga. O'zi u hayotdagi bo'lgan realni voqea ham emas, obraz to'qma mahsul. Va bir akamizni ahli ayol ismi Nargiz ekanda. Mayli bu deydi, xafa bo'lyaptilar-da menga. Bu to'qma mahsul. Rostdan ham o'sha obrazdagi Nargizdan it vafoliroq rostdan ham. Bu fikrimdan qaytmaymanmi dedim. Endi bu aka 7 yilgi qo'shiq, 7 yilgi ashullar va 7 yilgi voqea bu. O'sha so'zga ham 7 yil bo'ldi. U paytda biz ommalashmaganmiz. Ama tanılmaganmiz to'ylarga borsak, bizi o'sha xalq shunaqa qaraydiki, bizga o'sha oddiy o'sha to'ylarda qo'shiq aytib yuradigan ashulachi sifatida ko'radi. To'g'rimi? To'g'ri. Endi unaqa joyda bir xilgi davralar bo'ladi, nima qilib bo'lsa ham e'tiborni tortib chiqib ketmasangiz bo'lmaydi. Ham yana u yoqda juda ko'p nima deydi qo'llab-quvvatlovchilar, ishqovatlar bo'lsa, shunaqa davrada ular bo'lsa yaxshi, lekin bo'lmasa ularni e'tiborini tortish muammo bo'ladi. O'shanaqa bir payt kelib qolgan bo'lishi mumkinki, o'zimizni u yerdan chiroyli chiqib ketishimiz uchun biza bir ikkita xotla qilishimizga to'g'ri kelib qolgan bo'ladi. Ana o'sha paytda gapirilgan gaplar ular. O'zi aslida bu sendan ko'ra vafodordir bu ismli it Nargiza deyishli o'zi bu to'g'risi yaxshi gap emas. Gapni ochiq, lekin u yerda majbur bo'lganmizki, e'tiborni tortib chiroyli chiqib ketishimiz kerak edi yoki o'sha komanda bilan qani endi bir ko'raylik, bir yakkamak yop chiqinglar deb turib urushishga to'g'ri kelgan bo'lsa kerak yoki bo'lmasa faiz olib chiqib ketishga to'g'ri kelgan bo'lsa kerak edi.
bir söz bile etken. Ki onu nerede doğmayan var ki Dubai'ye gitti Nergis. Ağız genime kegen bu saytlarına bu yerde. Muhumu çıralı çıkıp geçiş gereği bu yanda bu yerde. Çıralı çıkıp gitken mi sende? Çünkü bana ki şuna kadar davralarda bulardık biz. Nahorgi oshi misol uchun tonggi 5da. Tonggi 5dan to kechki soat o'sha shomdan keyingi 7, 8 largacha bo'ladigan to'ylarda 14 soat, 13 soatlab jonli xizmatlarda bo'lganmiz aka. U kunlar endi bizga poligon bo'lganda oson emasda 12 soatlab ashulayotgan kunlarimiz bo'lgan to'ylarda. 12 soat mail, 1 soat deydi ya ki, 1 soat şunlaydı, uzun yani tik ayağıdı. Ona kadar çaylarda yürüyenizden ki, eson aman yürüyüştü hareketi de bulas. Doğru. Doğru mu? Barmasayız bu meydi, tırıçilik. Bargenden ki, çıralı kirip, çıralı çıkıp geçirik. Ve bir uzunumuzun masuliyetimiz var, arkadaki uşa sazendelerimizi yiyen ve masuliyetimizi kolumuzda bugün de. Şu üçün şimdi davrağa vaziyetke karab, haydi yani uşa sözlerdi. Karayın, 7 yıl evvelki söz hazır payda bu geldi, çıkıp durdu. Meşgul bu geldi ki. Başkara olmayan davrağız bugün mü? Yok. Hop, bir münce vakt aldım telefon kıyanımda biraz düşkünlük keyfiyet demen dedildi. Şimdi icatkörge hoz bu keyfiyet barbar. Menge kızık ki sizde nime düşkünlük buluşu mümkün. Kanaka haletlerde, kanaka vaziyetlerde düşkünlük halet bulu. Nime de sizde izle yaptı, peki izledi. Keyfiyet izle buzladı. Nimalar ezadi, kayfiyatga nimalar ta'sir qiladi? O'zi ijodkor emotsionallik u. To'g'rimi? O'zi ko'proq deyarli qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar ijod bilan bo'lamiz. Mana siz bilan ham gaplashib o'tiribman. O'sha miyaning bir chekkasi İcat bilen band. Ve bu psikolojiki zor kış yok kele. Zor kış kalat da kegen o şey bir aşullarını uzumuzu kütülgen neticemizde o şey oyla va o'sha o'ylab yurgan kartinani bu yoqqa olib chiqib olgungacha ham qiyin bo'ladi. Oxiri shunga majbur bo'ldikki, nima bo'lsa bo'ldi endi yozvoraveringlar, yoz. Shunga majbur bo'ldik oxirgi paytlarda. Shunaqa nagruzkalar bo'ladi, lekin qolgan hammasi joyida. Ko'p bo'ladimi bunaqa holat? Doim bo'ladi. Chunki ham musiqiy sayqalchi bilan ishlash jarayoni bor-ku. O'sha muammo. O'zi xayollarda yozib qo'ygan bo'lasiz, portretini chizib qo'ygan bo'lasiz. Musiqiy sahnalardan tortib ijrosi-yu asarni tugashigacha. Lekin o'sha turgan portret olib chiqish bor-ku chizib o'sha darajaga. O'sha qiynaydi-da odam. Keyin shu xudoning yaxshiligi bu ham bildimki o'zi fonogramma ayta olmayman o'zi. Fonogramma ayta olmayman. Va bizi qo'shiqlarda ta'siri ashullarni o'zidan ko'ra 100 qo'shilsa 100%li o'sha darajaga chiqarkanda ta'sir kuchi. Keyin bir xilgi joylarda o'sha studiyalarga borsak o'tga ovoz yozish jarayonida qiyin bo'ladi. Nimaga qiyin bo'ladi?
ijodkorni o'zini joyi bo'ladi. Endi to'y bu boshqa masala. Ashulla aytish bu boshqa masala. Lekin ijodkor baribir o'zini olamini, o'zini bir ijodini nima maqsadda qiladi? Bu o'zini avvalo mazzasi uchun, rohati uchun. O'sha rohatni topolmasdan qiynaladi. Studiyada ham, musiqiy sayqalchini oldida ham, musiqachilar bilan ishlayotgan paytda ham, yoki apparaturadan ham o'sha zuvchanani qidiradi. Oxiri bechora ijodkor majbur bo'ladiki, taqdirga tan beradi, bor ekan deydi. Xuddi shu holat bilan bog'liq ikkita holat jarayon deydimi, e'tiborimni tortdi. Birinchisi haqiqatdan ham endi biz buni bemalol qo'yib ko'rsatishimiz ham mumkin. O'zingiz o'sha birinchi tarqalgan akaxonlarim o'zingiz mashinada aytgan versiya bilan keyin yozilgan, studiyada yozilgan MP3 deydi. O'sha holatda juda katta farq bor. Kecha meni sindi degan. Vay meni qadrdonlarim, qadrdonlarim. Omad kelsa oldimda. Sal yiqilsam ortimda. Sindi ukaxonim degan. Vay meni akaxonlarim. Akaxonlarim, biz hali sinmadik, biz hali o'lmadik. Voy meni akajon de, birga yurgan ortimdan fitnalar qilgan, menga har doim kulib turgan. Voy meni akajonlarim. Misol uchun men birinchi holatdagi mazza qilganimni MP3da mazza qila olmadim. Bu birinchisi, ikkinchisi juda ko'p e'tibor berdim bunga ham shu o'rganish jarayonida. Qaysiki to'yxonaga borsangiz, mikrofon olganingizdan keyin kamida 2-3 marta iltimos shu mikrofonni ko'tarib beringlar. Ko'tarib ko'taringlar mikrofonni. Bu kuydirgini ko'taringlar degan joylaridan bor ekan hattoki. O'lmaydi bu, ko'taraveringlar, nima juda bir e'tirozli holat ham bor ekan. Shu narsalar e'tiborimni tortdi. O'yladimki, haqiqatdan chiqisha olmas ekan. Ya'ni ki studiya bilan, o'sha musiqa sayqalchi bilan kelisha olmas ekan. Shu faqatgina jonli ijroni o'zi ham yetib ortar ekan bu odamga deb o'ylab qolgandim o'sha paytda. Demak, to'g'ri o'ylagan ekan. To'g'ri. O'sha prixodnoy возраст deydi-ku. 13 yoshimda o'sha konkursda meni ovozim zo'riqib qolgan. 2-3 kun oldin podryad bosib aytganmiz, o'sha sahnada ovoz qizimasdan chiqib aytib, avjida ozgina ovozda o'sha joydan qochganligini sezganman. Bir sal xirillabroq o'tib qaytib shunaqa voqea bo'lgan, keyin faniatrga bordik, prixodnoy возраст, ya'ni mutatsiya boshlanib. Ashulla aytmay tursin, gazli yoki sovuq, achiq, yelli narsalardan parhez qilib tursin. Nu svyazka joyida dedi. Nu keldim, uxlab, ertalab turib ovozimni tanimadim ishonasizmi? Ovoz shu darajada o'zgarib ketgan. Notada turmay qo'ydi, hattoki ashulla aytishdi, u yoqda tursin, notada turmay qo'ydi da ovoz. Keyin shu sabab 9 yil ustozimiz, umrlari uzoq bo'lsin, To'ymurod Saidovning qo'llarida vokaldan dars oldik. Professionalni. Endi u ustoz aytardilar, o'sha ovoz maskada bo'lsin, pastlarda grudnoy kletkalar ishlasin. Yuqori pardalarda galvanli rezonatorlar ishlasin, nafasni qoringa olasiz va o'pkaga olasiz va pochkaga olasiz.
aslında qorin bilan ishlaysiz, o'pkadagi nafas zapas turadi. Professionalni pasanovka qilish uchun 9 yil vaqt kerak bo'ladi. Qani bizning qo'limizda bo'lsa, o'sha atverka bilan ovozingizni to'g'rilab qo'ysak. Buning iloji yo'q. Siz o'zingiz his qilishingiz kerak. Bu fortepianolarni ko'tartirib, boshlarimiz aylanib ketardi baqirib. Shunaqa qilib 9 yilda pasanovka qilganmiz ustoz bilan. Oxiri aytdilar, yaxshi deb. Qilding endi pasanovkani. Endi bu maktab bor bizda. O'shaning uchun to'yxonaga kirib mikrofonni olib assalomu alaykum deganini o'zida bilasizki, zuvushan yani. Topa olmasangiz keyin u qana qilib mazza qilishlash. To'g'ri. Bo'lmasam ustozlarda shularni ham gohi-gohi so'ralsa aytib qolamiz. Olib o'sha qani ketdi bo'lmasa mikrofonni olib bir ajib desiz. Ha? Buyoqda yo'q bo'lsa u. U sifatda ijodkor. Keyin aytaman, ko'taringlar buni kuydirgini deyman degan. Asab bo'lib. Bosamiz o'zimizni, iloj bor, lekin buni aka ana apparatda o'tirgan odam qaydan tushunsin? Biz ichimizdan nima o'tayotgan? U tushuntirish uchun nima qilinishi kerak? Buni ana apparatlarini, srednilarini qaychida simlarni uzib qo'yish kerak. Endi his qildingizmi, ishlamayapti? Qalay ekan ish kerak. Ishlamasa nima bo'ladi bu? Siqiladi-yu. O'tirariga joy topa olmay qoladi, ko'rdim. Keyin bir xilgi davralar bo'ladi. Bir xilgi davralar bo'ladi. Apparatda A harfi. Men bo'ladi shunaqa voqealar o'chirib qo'yinglar apparatni deyman. O'chirtirib qo'yamanda o'zim aytib chiqib ketaman. Zaton mazza qilib. Shunaqa joylari ham bo'ladi. Uni apparatdan zuvchani qidir. Buni qo'yish, buni qo'yish, ba foydasi yo'q, men o'chirib qo'yayin deyman. 60-chi yillarda ustozda yurgan u tor bilan ashula aytib davrada. Odamlar orasida. Shunaqa joylari ham bo'lgan. Nimani ham ko'rdim Instagramda ham. Men odamlar orasida yursam pul terish uchun yurmayman degan ekansiz. Ha, tirmanglar menga. Bu voqea shunaqa bo'ldi. Qo'qonga bordik to'yga. Bizi eshituvchilarimiz 75% erkaklar. 70 balki 80% dir. Balki 90%. Balki 90%. To'g'rimi? Kirsam o'y tomonimiz ayollar, qarasam erkaklar bu burchakda o'tiribdi va ayollarga qaraganda kamroq. Ayni biz eshituvchimiz erkak bo'lgandan keyin erkaklarni oldiga boramiz-ku, bizni shular aytgan. To'g'ri. Ko'nglini olib chiqib ketishimiz kerak. Borib javunchalik boy bo'lmasang-da boshlandi. Eng go'zalga yor bo'lmasang-da deyishim bilan bir odam sirazu cho'ntagidan o'sha pulni chiqarib berdi. Pulni oldim, joyiga qo'ydim-da men pul uchun kelmadim aka. Ko'ngil uchun keldim dedim. Shart emas. Ashullar eshitib mazza qilsanglar bo'ldi deb. Ashullar aytdi, "Yo, baribir nima qilishmadi?" Bu yerdan keyin yanada ko'proq odam cho'ntakka qistirishni boshladimi? Men bitta ashullar jim o'tirishdi, ikkita ashullar jim o'tirdi. Oxiri keyin baba turib kissaga o'sha pul solishni boshlashdi. Shu uchun xijolat bo'lib, keyin bir xilgi davrada to'g'risi shu ham xayolimga kelib qoladi. Men borsam pul uchun keldi bo'lamasmikan deb turib bormayman ham. Ba'zilar aytadi, aka oldimizga borib shular aytib bering, ishlar shu uchun boramiz bir xilgi payt. Mashhur bo'lish qiyin ekanmi yoki uni saqlab qolishmi? Ikkisi ham oson emas aka. Ikkisi ham. O'zi asli mashhur bo'lgandan keyin ushlab turish ham bor-ku. Bu yoqdan xudo xolisa ko'nglimiz to'q. Alloh beraridan qismasa, Xudoim bir chekalarda qoldirib yubormasa ko'nglimiz to'q. Muhimi sog'li bo'lsin aka, tinchli bo'lsin. Shu ruhiy holatimiz, fiziki holatimiz, nastroyimiz yaxshi bo'lib tursa, Alloh
Birerden kısmasa muamma yok da kalırsa. Hop bana 12 yıl mı? Şey meşhurluk keçe 12 yıl hareket etken mi? Ne çi? On beş yıl. Tınmazsan icat kıyken ben o şey. Nime buluş ile kayıt edilir, kayıtma giden ben de yapıştık. Hazır kayı derece hareket yaptı o şey, saklap kalış. Meşhurluğun saklap kalış, yok ki bundan da meşhur buluş. Hareket kanaka böyle yaptı. Nima qadir o'sha chiqquncha bo'lgan tavakkaliz hozir yo'qdek tuyulyapti-da menda. O'zingizga ham shunaqa tuyulyaptimi? Shoshuvlarni nazarda tutyapsiz. Hamma narsa. Bizi yon atrofimizdagi odamlar bor-ku, qadrli insonlar. Baribir bu insonlar da ham fikrini, nuqtai nazarini inobatga olmasdan iloji yo'q. Kimlar misol uchun? Misol uchun ilohim umr uzoq bo'lsin. Baxtimga sog' bo'lsin bu zotlar. Onam, otam va jigarim, ukam. Bir qorindan talashib tushgan o'zim jigarim. Xola versa ustozim Sohan aka Nurmatov va yana o'sha qadrli insonlar. Endi bularni fikrini ham inobatga olmasdan iloji yo'q. Endi bizning ijodimizga misol uchun Musohan aka ustozimiz bunaqa ashula qilish kerak, bunaqa qilish kerak. Yo, endi bu yerdan yurasiz, endi bu yerdan yurasiz demaydilar sabab o'zi asli ijodkorni o'zi butun bo'lish kerak. Va ba'zi daqiqalar bo'ladiki, maslahat kerak bo'lib qoladi. Mana misol uchun o'zi asli u ijodkorni kuchi nimada? O'zi kim u? Uning kuchi qayerda turibdi va u nima qilsa ommalashadi? To'g'rimi? Misol uchun kimnadir oyoq baquvvat bo'ladi, kimnadir qo'l, to'g'rimi? Bu narsalarda endi bizga qaraganda ustoz avvalida yaxshiroq biladilar. Chunki bu janrda boshlanishida ham Musohon aka borlarda maslahat qilganman borib. Bir janr o'ylab yuribman ustoz. Hech kimga o'xshamagan ijodiy yurish qanaqadir. Deb maslahat qilib boshlarim qo'yib berganimda siz hech kimga maslahat qilmaysiz. Va ijod qilib ketaverasiz, bir kimiga rahmat aytasiz deganlar Musohon aka. Demak, ko'rganda bu yo'lni butunligini bizda. Endi boyagi shovshularga, piarlarga misol uchun keladigan bo'lsa, o'zi asli piar qilmaganman Jahongir aka bilan o'sha fafa voqeasida ham. Lekin o'zi ashulamizning ichida ham piari, ham shovshusi, hammasi bitta bo'lib turibdi-ku. Lekin unaqa ertaga yana Instagram sahifalarini har birida turishlik inshaalloh bizga muammo emas. Bir ikkita xotla bilan shuni qilish qo'limizdan keladi, lekin uni maqsadi bor-ku, nimaga foydasi, nimaga xizmat qiladi bu? Bu qiziqda har birta qilayotgan ishimizni baribir ertaga orqasida yaxshilik bo'lmasa yoki yaxshilik ko'rmasak qilishda foydasi yo'q, sababi bu dunyoyi bu dunyo javobgarligi bor, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun endi avvalgiga qaraganda bir xushyorroq qadam bosishimiz kerakligini bilamiz va lekin baribir ijodkor erkin bo'lish kerak. To'g'rimi? Nima kelsa o'sha juda kuniga men vaqt kelsa o'nlab ashula yozishim mumkin. Lekin ularni chiqara olmayman. Mana shunaqa ashulalarim bor. Odamzotni yetti uxlab tushiga kirmagan unaqa ashulalar. Ishonasizmi? Qanaqa endi o'sha uni qanaqaligini aytishim uchun hozir bu yerda aytib berishimga to'g'ri keladi. U qanaqa? Ashullarni ta'sir kuchi deylik yoki ko'rinishi. To'g'rimi? Va ashulladagi harakatlar yo'q bo'lmagan yer yuzida.
Lekin onu çıkarsa nima bo'lishini ben bilmiyorum. Shu chiqarmayapman. Bana misol uchun bo'lgan Michael Jackson'ın o'zini detallari. Yoki Elvis Presley'nin detallari, yoki Brown'ın detallari. Endi bular shaxslar. San'atda o'zini pochirki bor. Shu uchun chiqarmay turibman, shunaqa shularim bor endi. Yani o'sha agarda tushunilsa u voqealar-ku yaxshilikka tushunilmasa yaxshilikka xizmat qilmaydi. Va baribir biz musulmonmiz. Bosayotgan qadamimizni o'ylashga majburmiz baribir. So'zi hammasi o'zlashgan musiqa. Ha. Nima? Shoirlardan she'r so'raymiz. Bir xilligini vaqti yo'q. Bir xilligi shoirlarimizni so'zlari bizga to'g'ri kelmaydi. Yana o'sha gap aylarim o'sha joyiga qaytib keladi. Nima demoqchi bo'lganligimni o'ylab qarasam, o'zimdan-da tushunadiganroq odam yo'q ekanda. Shu uchun o'zim xudo beryapti, qo'limizdan kelyapti, yozyapmiz. Endi bir xilligi mavzularda baribir shoirlarga murojaat qilishimga to'g'ri keladi, lekin hali to'g'risini aytsam, yelkama yelka turib bir harakat qiladigan bir shoirimiz uchramayapti menga. Baribir Ozodbek Nazarbekov ustoz san'atkorimiz bir gaplari bor, menga juda ham yoqqan va tushunib to'g'ri deb o'ylayman. Qo'shiqchilikda yozilmagan qonun qoidalari bor. Ya'ni tarixni bilish kerak. O'zimiz o'sha bobo kalonlarimiz, olim ulamolarining tarixini bilish kerak. Bilasizmi? Harakatdamiz, o'rganishdamiz, xudo xolisa. Arustam Voyev ustozimiz ham aytdi-yu, 2021-yil shoiri Alisher Navoiy hazratlari kabi she'r yoza olmasa-da, lekin shu yo'lda bo'lishlari shart. Chunki menga kirgan chinor ham chinor deb ataladi va uni tagidan yangi bosh ochib chiqqan o'sha navda niholi ham chinor deb ataladi deganlar. Shu uchun bir yaxshi yelkadosh shoir chiqib qolsa ajab emas, xudo berib qolsa aka, xudo xolasa. Endi muallif ham o'zingiz bo'lganingizdan keyin bu savol to'g'ridan to'g'ri o'zingizga bo'lar ekan. Umuman kuzatuvchilarga, obunachilarga, muxlislaringizga taqdim qilmagan, ya'ni rasmiy ravishda taqdim qilmagan, lekin to'ylarda o'zim qo'shig'im deb aytgan va taqdim qilgan qo'shiqlaringizni umumiy motivlarni oladigan bo'lsak, obrazni oladigan bo'lsak, o'sha boylikda endi yoki o'sha boylar tarafdan shu kambag'allarga nisbatan kamsitish ohangi bo'lgan holatlar. Masalan, endi akaxonlarim yoki o'zidan ketganlik holati, boylarning o'zidan ketganlik holati. Umumiy shunaqa endi tushuntira olgan bo'lsam, sabab nimada? Bu o'zingizni bir istoriyangizmi, tarixingizmi yoki pandemiyamiz haqiqatdan? O'zi ham bitta shularimiz Nargiz da hisobga olmaymiz. Endi pul sizlarda ham pul ko'payib ketdi. Bo'lmagancha Amir Olimxon. Bo'lolmaysiz dunyoga haqon. Gaplashtirar elik yosib dasturxon. Sizda ham pul ko'payib ketdi. Yaxshiliklar yog'ilsin jura. Bizda ham pul ko'payib ketdi. Akaxonlarim, akajon de birga yurgan, ortimdan fitnalar qilgan, menga har doim kulib turgan. Vay mani akajonlarim.
akajon Gülcahan köşelerde yürgeninde harir köylek ki geneyde labbe canım degeneyde da Gülcahan vay da yandıraza Agrobank'ta işler yürüyen kız işler yürüyen Gər izləsəm qulam gəlimsiz Yaxı yaxı sağır gəlimsiz Gər soqqatsəm isim gəlimsiz Mənə əsir qılıb al gəlimsiz Əqrəbəngdə işləb yürgəlimsiz Deylik shu to'rt ashularni misol qilsak, bu ashularda haqiqati bor. Kimning haqiqati? O'zingizning hayotingizda bo'lganmi? Ha. Xo'p, akaxonlarim, nima bo'lgan? Akaxonlarim o'sha avvalida aytgan voqealar bo'lganda, ha, o'sha voqea, ya'niki, siz tushunmagan, qarz berib kutmagan vaziyatingizni to'g'ri baholay olmasdan, boris tortib olgan odamlar haqida. Tortib oldi desek, menimcha to'g'ri bo'lmaydi, so'rashgan. Men berganman o'sha birgina haydab yurgan mashinam bor edi, shuni bergan. Ha, sizlarda ham pul ko'payib ketdi. Bu bunda bunaqa kamsitishlar yo'q. Hazir, mana misol uchun Feruz Muhammad aka siz ham eplab bo'lmay ketdi. Ha, yorvoryapsiz. To'g'rimi? Yoki bu operatorlar ham mazlash bo'lmay ketdi. Da endi bu. Ya'ni maqsad nima? Kayfiyat. O'sha boshqa ashulalarga o'xshab qolmasligi, adabiyot. Adabiyot ham hozirgi davr adabiyoti misol uchun qo'shiqlardagi adabiyot nazar tutayapman. O'xshab qolmasin. Xohlasam ham, xohlamasam ham men o'sha o'zimni avtobiografiyamdan kelib chiqib ashula yozamanda. To'g'ri. Men hech qachon misol uchun qaysi ashulani aytsak bo'ladi? Misol uchun boshqa san'atkorlarimiz ashulalari menga tushmaydi-da. Ha, chizmunga lekin ma'rif yuragidan aytmasin. Yo'q. Chunki unda boshqa bir odam yuragi bor ekan. Boshqa odam yuragida kimdir tabiatan romantichni bo'ladi. Muhabbatsiz, o'sha muhabbatga moyil o'sha sevgi, muhabbat kuylasa zo'r chiqaveradi o'sha san'atkorda. Nargiz zo'r chiqqan qildi. Nargiz yaxshi. Ayriliq bo'lsa ham yo'q-da, misol uchun. Yetolmagan muhabbat bo'lsa ham, ma'nosi lekin men juda ko'p eshitaman. Ha, shu ashularni mana 7 yil bo'lgan bo'lsa ham, boribsak so'rab turishadi to'yda. Yo, o'zi Feruz Muhammad aka, yolg'ondan ashular yozish yo'q menda aka. Mana bitta ashula yozmoqchi bo'lsam, nimadir bo'lish kerak menda. Shu uchun ham ashularim unaqa ko'p emas. Balkim ko'pdir, taqdim qilmayman. Ko'pda to'g'rimi menimcha? Ma, bor, ashulalar ko'p. Ishonmaysiz qaysidir ma'noda? Yo'q. Yoki taqdim qilishga qo'rqasiz? Yo'q, aka, biz Xudodan qo'rqaman, o'zgasidan emas. Misol uchun Parvardigoriga ham o'zi sharmanda qilib qo'ymas, aka. Agar sharmanda qilib qo'ysa, nima qilishdan qat'iy nazar, ming aql bilan yondashuv, ehtiyotkorlik, hushyorlik bo'lganligi bilan baribir sharmanda bo'lib qoladi odam. To'g'rimi? Nima ashularimni ko'pini o'zimni bir ijodiy rohat uchun yozaman. Keyin o'sha
bazen bazı kişilerini çıkaramam, bazı kişilerini çıkarmayayım ben. Bir hali kişilerini doğrusu çıkar gibiyim kemiydi. Yok muydu? Şu ceren öyle kopya. Yok, yok muydu bas? Vaxt saat için op koyamam. Misal için aki hallarımı davra kegen o, çıkarış kereye girdi, o çıktı. Bir hali yaşlılar var, hazır payt bu muydu? Kütüşke doğru gelin. Şu üçün asrab turganlarımız var. Xudo xolasa granatalar. Xudo xolasa. Endi mana yosh, umidli xonandasiz-da, misol uchun sizdan ko'p narsalar kutsa bo'ladi. O'zingiz aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz bor va ma'lum bir miqdorda buni ko'rsata oldingiz misol uchun. Hali o'ylaymanki, asosiy bir muvaffaqiyat davringiz oldinda xudo xolasa. Iloyim. Yosh xonandani oyog'idan nimalar tortar ekan? Shu jarayonda, shu payt kecha misol uchun, hozirgi holatingizgacha nimalar tortdi oyog'ingizda? Yaqinda men juda ham hurmat qilaman. Siyosatchi, juda ham yaxshi inson va ijodkorlarni juda ham hurmat qiladigan Komil akam Alamjon. Yaqinda men o'zim Instagramga ham qo'yib qo'ydim. O seminarda aytgan so'zlarim. Shu yerda bir gap aytibdilar. Ey qo'y, hadib o'qiyverasanmi? Nimenga ishonib? Nimenga tayanib harakat qilyapsan? Ey qo'y. Degan gaplar bor-ku, ijodkorga ruhiy ta'sir qiladi-da. Men ham ko'p eshitganman. Chiqolmaydi degan gapdi. Lekin ijodkor biladi-yu o'zini. Endi xudo bildirganicha biladi albatta. Biz o'sha yosh ijodkorlarimiz o'zi bizga bir so'z bilan aytganda yozayotgan ashulamizda e'tibor beradigan joylarimiz xato qilishga haqqimiz yo'q. Jamiyatga ziyoni tegmasligi kerak. Shu. Agar san'at tomondan keladigan bo'lsak, falsh aytmaslik kerak. Usulga tushish kerak. Endi bu chuqurlashsa, garmoniyalar to'g'ri bo'lishi kerak. Bu endi chuqur mavzuroq, sal chuqurroq mavzu. Shu tomonlari. Shu yerlarga e'tibor berilgan holatda, professional ijroga e'tibor berilgan holatda unaqa ijodiy depressiyaga tushib qolmasa bo'ldi. Bu ijodiy depressiya yomonda. Men bilaman shunaqa musiqachilarimiz bor, ijodiy depressiyaga kirib qolgan. U yerdan chiqib keta olmaydi. Sabab o'zi insoniyatda qo'lida yo'qdan bor qilish yo'q. Biz yo'qdan bor qila olmaymiz, bu xudoga xos. To'g'rimi? Biz xudo bergan ovoz, xudo bergan ijro, xudo bergan ko'rinish, nimaki Alloh bergan bo'lsa, shulardan foydalanamiz. Shundan to'g'ri foydalansak bo'ldi. Yangi hozir dunyoga Michael Jackson kerak bo'layotgan bir payt. To'g'rimi? Elvis Presley kerak bo'layotgan payt. O'zbek san'atida yangi bitta buyuk kerak bo'layotgan payt. Buni Parvardigoriga ham taqdir azalga yozib qo'ygan bo'lsa bo'ladi. Bandasini qo'lida emas bu. 30tasini o'rganar ijodkor misol uchun. Lekin 31-chisi bor-da. Biz ham o'sha 31-sini qidirib yurib 15 yil vaqt o'tkazdik-da, bu xudodan kelar ekan, bandasini qo'lida emas. Topasizmi o'shani yoki topmaysizmi bilmaysiz-da, o'sha qidirganingizni. O'sha tarafi ham bor-da. Balkim sizning hozirgi holatingizda uni topmagandirsiz balkim, misol uchun. Topdim deb o'ylab. Shunaqa narsa-da u. Aslida bilib bo'lmaydi, butun umr qidirilgan narsa-da menimcha. Parvardigor ega ham o'sha bersin aka. Biz ojizmiz. Garchand pullarimizning nihoyasi oxiri bo'lmasin, vagonda tillolarimiz bo'lishdan qat'i nazar, baribir ojizmiz aka. Qo'limizni qayerga uzatsa yetishidan qat'i nazar. Ojizmizki, Parvardigor ega bizni shunday yaratgan, to'g'rimi? Shu uchun Allohdan umid qilamiz. Parvardigor ega bersagina bo'ladi, bermasa bo'lmaydi. Bu oy odamlar oldida ham kuylaringizmi o'sha? Sizda ham pul ko'payib ketdi degan. Juda ham boylar.
Şu ular münasebet qanaqa bo'ldi? Zo'r. Misol. Zo'r. Tushuntirib bering. O'zi bunda mana misol uchun Feruz Muhammad aka so'zda o'zini ohangi bo'ladi. Aka qalaysiz? Ha, o'zini ohangi. Aka qalaysiz? Bu boshqa ohang. Qalaysiz endi aka? Bu boshqa ohang. Endi men sizdan samimiy so'ramoqchi bo'lsam, aka qalaysiz, yaxshimisiz bo'ladi. To'g'rimi? Endi bu pul ko'payib ketdi ham senda ham pul ko'payib ketdi deb pas bilan sizda ham pul ko'payib ketdi, nima farqi bor-da? Erkaklar qanaqadir-a uni? Bu samimiy bir yaxshi asnodada yomonlik yo'q bunda. Yaxshiliklar yog'ilsin jura. Uzrolmi bizda ham pul ko'payib ketdi degan joylari bor-da buni. Bu yaxshi niyat, ko'paysa hammamizda. Bular maza qiladi. Bu akalarimiz. Endi hozir kim ekanliklarini aytmasam-da, o'sha haqiqatdan o'zini o'rniga ega bo'lgan, qo'lini har qanday joyga yetsa, uzatsa yetadigan va o'zini ishini ustasi olim. Ilm tarafdan ham, moddiy tomondan ham haqiqatdan ham mustahkam shaxslar. Juda ham mazza qilib qarsaklarcha olib qiychuv qilib eshitib o'tirishdi. Jahongir Otajonov bilan bir intervyumizda ular bilan gaplashganimizda aytgandilar, bir to'yda o'sha qiltir-qiltirdan 100 million so'mgacha pul tushgan ekan-da. O'sha boylari oldida qancha pul tushdi endi? Shu aytish kerak. Endi taxminiy summasini ayting. Bari ular ishlatilib bo'lingan-ku. Bu aka agar pulga buradigan bo'lsak shular deb qo'yaman. Ha, juda katta pul ekan bu. Pulga ham bitmaydigan ishlar ular aka. Pulga ham bitmaydi u ishlar. Chunki misol uchun shaxsan menga o'sha 1 milliard, yo'q, mana 1 million dollar deylik, oddiy. 1 million dollarga qaraganda qadrliroq. Chunki ijodkor ashula yozib, u sahnaga chiqib, u ashulani aytib, qarsak choyizdirib, odamlarning yuzidagi tabassumini va sizga bildirayotgan emotsiyasini his qilib turishlik bu ijodkor uchun baxt. Va o'sha ochilish kerak bo'lgan eshiklarda ochilganligi, haqiqatan ham bu insonlarning sizga bildirayotgan fikrlari bu juda ham maroqli, rohat. O'sha bo'lmasa u insonlarni oldiga yetib ashulatishni o'zi bu oson ish emasdi va ularni bilasiz-ku siz ilmli insonlarligini va butun shaxs ekanligini. Ha, ularda e'tiborida bo'lganligingiz bu ijodkor albatta bu tomonlarida o'ziga energiya oladi. Va Xudoyimga shukr qiladi. Behisob shukr. Qo'shiqlaringizga video klip ishlash ham qanoqadir. Endi mumkindir, lekin juda ham qiyin deb o'ylaymanda. Ha, qiyin, juda ham qiyin. Misol uchun men akaxon qaradim. Juda kutdim klipni, to'g'risi. Lekin qanaqa klip bo'larkan deb o'ylab o'yimga yeta olmadim. Lekin klip olinmadi. U olish niyat bormi? Yo'q. Bizga mana mikrofon og'ziga xalaqit bermaslik kerak va musiqachilar cholish kerak. Mana shu yerda klip bo'lsin. Mashhurlarda o'zi spektakl qo'yaman. Ashularning ichida hamma o'sha detallar bo'ladi, g'amginlik, xursandchilik, hammasi o'sha ichida. Voqealar xalaqit beradi, nabrot mana shularimga-da.
Ha, sizde ham pul ko'payib ketdi. Endi bunga qiziqish sabab bo'ldi. Bir akamiz bo'lar. Keling shuni klip qilib yuboraylik dedi. Dizaynchi akalarimiz bilan qilib yubordik. Bu yerda unaqa o'ylanib chuqur yondashuvlar bo'lmagan. Shunchaki nima qilamiz? Bunaqa qilib ha bo'lib ketdi. Chunki o'zi ashullar kuchini ko'rsatib bo'lgan. Instagram o'zida. Boya nimalar qiynaydi sizni deydi-ku, mana mash tomonlari mani qiynaydi. Michael Jackson atrofida 200 nafar odam bo'lgan. Balki undan ham ko'p bo'lgandir. Misol uchun ding ding, ding ding, ding ta degan zvuk bor-ku. O'sharni fortepiano 200 metr ko'tarib, aylanasiga mikrofon qo'yib, kranda qo'yib yuborib deganda yozib olingan zvuk. Ek komandada gap katta aka. Men hozir mana musiqachilar yig'olmayapman. O'sha bir murojaat ham qilibdingiz-ku, zo'r elim deb yurtim deb ishlaydigan sozandalarni qidiryapman deb deysizmi? Mana shunaqa. Keyin u ham o'chirdashyapti. Yaxshi musiqachilarimiz bor, lekin ularning o'zining ish o'rni bor. Ham gonorari ham katta. Gonorari ham, gonorarini endi misol uchun xudo xolis muammo emas, beramiz uni gonorarini. Lekin o'sha gonorariga loyiq ish qilib bera olsagina. Shunaqa musiqachilar bor, ashula aytsangiz rohat qilasiz. Bir xilgi musiqachilar bor, u o'zini o'zi tushunmaydi. Lekin va yana shuni to'g'ri deb biladi. Sozandani o'sha vazifasi nima? Solist oldida. Ruhiyat ruhiyatga tushish kerak baribir. O'sha bir yaxshi bolalarni qidirib yurmayin, bir ikkita ukalarimiz bilan ko'rishib, gaplashib bir ijodiy uchrashuvlar qilib turibmiz. Ajab emas, xudo xolisa bir yaxshi bir 4 ta 5 ta musiqachi ukalarimiz, do'stlarimiz bilan birga bo'lsak, ana unda haqiqiy ijod boshlanadi yana ham. Hozir birgina o'sha ashula aytsa gitara yordam beradi bizga. Sabab yo'q-da tushadigan. Yoki yana o'sha eski hammom, eski tos studiyaga borib o'tirish kerak. Qilib, aranjirovka qilib bo'lmadi boshqatdan. Bu yerda bu tushmayapti, bunaqa bo'lish kerak. Men eskidan qiynalganman shu voqealar. Agrobankda ishlab yurgan qiz. Men uchun bu sizning ijodingizda kutilmagan qo'shiq bo'ldi. Yoqdimi? Yoqdi. Endi lekin aynan nega? Agrobank yoki kimdir bir iltimosi bilan kuylandimi? Mana administratorim bor. Bizda endi bir karta bor. Uzoqda bo'lgan o'sha yurtdoshlarimiz o'sha kartaga o'sha sarmoyani surib beradi. Endi undan vaqti bemahal men o'sha bankdan naqd pul qilishimga to'g'ri keladi. Endi u ishlarni aslida o'sha administratorimiz bajaradi. Naqd pul qilishimga to'g'ri kelib qoldi. Administratorimiz uzoqroqda bo'lib qoldi. Aka, shunaqa shunaqa joyga borsangiz shunaqa bir qiz chiqadi. Naqd pul qilib beradi dedi. O'sha qiz chiqdi. Men kartani berdim, so'm qilib berdi. Va shu bahonada o'sha telefon almashib oldik-da, men shu ish yuzasidan bu qizni bezovta qilib turishimga to'g'ri keldi. Chunki administratorimiz boshqa joyda bo'lib qoldi. Keyin qarasam, muomalalari shirindan shirin o'sha. Shunaqa bir ashula kelib qoldi. Lekin u qiz bilan qanaqadir bir-birimizni o'sha yaxshi ko'rib qolib, suhbatlashib yurib, unaqa voqealar bo'lmadi, lekin haqiqatan ham o'sha o'zini tutishi, muomalalari yoqdi. O'sha uchun kunlandi. Ha, o'sha uchun yozib oldim. Ashulani o'zim ham aytib maza qildim keyin. Hozir ham aytsam maza qilaman shu ashulani. Oddiy bo'lsa hamda qarang. Ko'pchilikka yoqdi lekin bosh. Televideniyada uni aylantirmaysizmi? Yo'q. Bu harakat ham bo'lmasin. Yo'q, yo'q. Nima uchun?
Nima uchun likka sabab? Chunki boshqa aylantiradigan shularimiz bor. Hali aylanmagan. Ularni aylantirish kerak. Ular kelib bo'lgan. Endi harakatdamiz shunga. Hali ular menimcha ovozim yozilmagan. Yo'q, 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 yozildi-ku. Mana yaqinda chiqdi-yu, xudo o'zi xor qilmasin. Boy bo'lib ketsak, ko'ra olmaganlar. Yo yo'g'ida bera olmaganlar. Hozir qulaydi deb kutib turganlar. Xudo o'zi xor qilmasin. Bandasiga zor qilmasin. Kelib olmagan lekin. Yo'q. Unga endi bir so'mga qilishimiz kerak. Shularni aylantirish niyatimiz, maqsadimiz bor, xudo xolisa. Moddiy taraf ham o'zingiz hozir eplab o'sha nima deydi. Qanaqadir bir to'g'ri yo'lga tushib ketdingizmi yoki hali ham moddiy qiyinchiliklar bo'ladi? Yo'q, zo'r emas. Ha, zo'r, zo'r, Xudoga behisob shukr. Daraizga mana buni qaytara olib bera oldingizmi yoki? Ha, inshaalloh harakatdamiz. Harakatdamiz. O'rnini to'ldirdik, qaytardik. Ana turibdi eshikda. Kelgan hozir kirib kelyapmiz. Xo'p, ajdar usulida aytilgan uslubida degansiz. Bu endi o'zingiz atamaysiz, to'g'rimi? O'zingiz boraysiz. Hech qanaqa bunaqa yo'q. Yo'q. Yo'q, o'zi men yaqinda studiyada rosa kuldirdim-da, nimalarni. Zug operatorimiz Xayrullo ekan. Men o'zim olgan joylarim bor-da, detallar. Bitta joyda mana mash etdi. Ulli harflar bor-a, i. A, u, ochiq harflar. Shunda i degan joy. Shu yerda ovoz portlashi kerak, e'tibor berib turing deb turibman. Portladimi deyapman. Ha, sababi bu granatadan olingan deb qaldi. Kuladi, mazza qildi. Tushunyapsizmi? Shunaqa o'zimni shu olamim bor-da. Ha, shu olam va o'shanda ana ajdar hamlasini aytayapsizmi? Sol uchun shunaqa voqealarda o'zimga tuzib olib mazza qilaman. Avjida o'sha ajdar puflayapti deb qo'yaman operatorlarga mazza qilishadi. Men bu yer turna usulida aytiladi deb qo'yaman. Bu qanaqa bo'ladi? Endi ashularning orasidagi, misol uchun detallarda. Shunaqa o'zimni olamim bor, shularni olib kelib olaman, atrofimga mazza qilib ashula aytaman. Aralashmanglar deb qo'yaman. U aralasha olmaydi ham. Chunki o'zi ham qarasam mazza qilib o'tirgan bo'ladi. Ashullar boshlanadi, bizda tugaydi. Uni oylab, soatlab aytmaymiz ashullar. Qayerdan edi ketdik, bo'ldi. Ya Alloh, boshlaymiz, bitta aytamiz, tugaydi. 3-4 marta aytib beramiz, shu bilan tugaydi ashullar. Boshidan oxirigacha. Shunaqa o'zimiz bir stillarimiz bor-da. O'zimga ham yoqadi, to'g'risi. Qayerdan keladi, lekin bilmayman. Kimgadir lekin maqtanchoqligan bo'lib tuyulishi mumkin. Hani ajdar endi bahaybatlik bir nima ramzi-ku, misol uchun. Ano she'r ano she'rda haligina Andijonda yaqin akamiz bizi, yaqin akam, qadrdonim, juda yaqinmiz. Abror Azizov. Bir to'yda uchrashib qolib, birga mazza qilib va shular aytib deb o'tirdik. Instagramimizga ham qo'yibmiz. Ha, qo'ydim. Shunda bir joy bor. She'rlar makonidanman degan joy bor. Men u yerdan ajdarlar makonidanman deb bordim. Endi keldi-da. Men bu men ajdarmanman yoki men sherman emas. Bu ijodiy mazza qilish.
ajdarlar makonidan men topaman. Ba'zan u o'zimga o'zim kayfiyat. Chunki o'zimni o'zim xursand qilib yurish ham qiyin masalada. Buncha narsaga xursand bo'lmayman aka. O'z ijodkor shunaqa o'zi bilan o'zi kim gaplashib yuradi-da. Sirlashadigan, mundoq bir hasratlashadigan, dardlashadigan do'stlaringiz bormi? Ota-onadan boshqa. Xudo. Nima dardim bo'lsa Xudoga aytaman. Bo'l, Xudodan o'zgasiga emas. Ya Alloh, sharmanda qilib qo'yma. O'zing eshiklarni yopib qo'yma. Bo'l, Xudoyim, yuzimizni issiqqa bir chekkalarda qoldirib yubormagin. Aka, birorta qo'shiq aytib bering. Qo'shiq aytib beray. Ey sabah halim barib sarvihra manim gayt yiglarim ni şiddeti bat ahtupay manım gay rahmet et doyma tabii maksatlar haqida gaplashaylik maksat maksat cennet aka rostdan maqsadim jannat. Xudoning jamoli. Qolgani vaj emas, inshaalloh biz uchun qilib boramiz qolgani. Xudo xolasi. Inshaalloh. Kutilmagan javoblar ekan. Juda kutilmagan. Jim turib bitta urib qo'yasiz-da, shuni og'irib qo'yamiz-da o'tirib. Egan shirinagan. Zo'r zo'r ekan. Yaxshi ekan. Unga ham mazali. Ashulalarim shu xayolimga keladi. Turib-turib tabassum qilib qolsam e'tibor bermaysizlar aka. Yozilayotgan ashulalar bor-da miyada. Birortasini bir xirgoy qilib bering, xo'p, o'sha. Hali hech kim bilmagan birorta qo'shiq. Ayt, shu hech kim bilmaganini aytaymi? Xudoim xayrli qilsin, endi buni tagini ochib olsak qilamiz. Biz siz bilan hech kim masligimizni ham gaplashmas edik, hozir ham gaplashmaymiz degan shuni qilmoqchiman. Rostdan. Bu premyerasi shu yerda boshlanib ketdi. Xudo xayrli qilsin, iloy. Bormi, so'zi bormi? Shu bor xolos-da. G'oya bor ekan, dedi. Ha, bo'ldi. Shu qolganini Xudo bermasa bo'lmaydi-da. To'g'ri, to'g'ri. To'pador aka. Qoyillik. O'zi odamni o'ylashi, fikrlashi ham boshqalardan alohida bo'lgani yaxshi-da aka. Shundagina yurishi, mana sizda hammasi boshqacha, o'sha boshqalarga o'xshamaydi. Kimlardir taqlid qiladi, boshqa qiladi yoki sherakiga taqlid qilishi mumkin. Butun umri o'sha qolib ketaveradi. Butun yomon. Juda yomon, juda yomon. Kam qo'shiqchi bor. O'zi aslida kimdir deydi, lekin aslida kam juda. Jahongir Otajonovga qilgan bitta murojaatingiz shu o'z bitta qolgan ekan Instagramingizda va boshqalari ham hammasini ko'rganman, lekin shu e'tiborimni tortgani kelin san'ati bu darajada oyoq osti qilmaylik degansiz-da ularga. Bormabsiz Jahongir aka. Bul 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 shayda bur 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 doniga. Duvar. Bo'ldi endi jon aka, jon aka, bo'ldi endi. Deb mashani gapirib aka. Bilganga eslatib, go'yoki bilmaganga o'rgatganday bo'lib aka. Yosh avlod bilmasa.
deyishdi bilmasa yosh avlod aka. Ya'ni xudoni aralashtirganingiz qarang aytgan jon aka. Aka, cho'g'li jon aka bo'ldi-da endi jon aka. San'atni bunchalik darajada. Oyoq osti qibormaylik aka. Yana qanaqa holatlarda yoki qaysi holatlarda san'at oyoq osti bo'lishi mumkin? San'at oyoq osti bo'lganligi eshituvchilarni nima eshitayotganligiga qarab turib qo'shiq qilish. Ana shu yerda oyoq osti bo'ladi. Ana o'sha yerda san'at tugaydi deb o'ylayman. San'at o'lyapti, deyapti-yu san'atchilarimiz. San'at o'lib bo'ldi. Endi borini ushlab qolsak ham katta gap biz yosh ijodkorlar. Umuman hamma san'atchilarimiz ham. Demak bu ashula hit bo'pti. Bu ashulaga o'xshash ashula qilish kerak deyildi, o'sha yerda o'ladi. Keyin bir gap bor. Rost gap tirik tug'iladi. Bu yillar davomida shakllanadi. Va o'lik gap o'lik tug'iladi va vaqtlar o'tib uni oldida turib bo'lmaydi. Xil chiqar. Ashulalarda haqiqat bo'lsa bo'ldi. Bu yashaydi xudo xolisi. Farruh Zokirov ustoz san'atkor bir gaplari bor. Yaxshi qo'shiqqa bo'lgan ishtiyoq. E'tiboringlar so'nmasin deydi. Zo'r gapda. To'g'ri. Shu uchun nima san'atda o'sha voqealar bo'lsa, san'at darajasida bo'lsa bo'ldi. Misol uchun anu temirchi tesha yasasa-yu, u endi temirchi. Agar unga gullar solib, naqshlar bitib, sayqallab uni chiroyli bezaklar bersa, endi u san'atkor bo'lib qoladi. San'at darajasida bo'lib qoladi, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Shu uchun san'at bo'lsa bo'ldi har bir o'sha yozilayotgan asarda. Va o'sha adabiyoti jamiyatga ziyon keltirmasa bo'ldi. O'sha jamiyatga ziyon keltirish degan iborani ikkinchi marta ishlatyapsiz-da. Qaysi holatlarda ziyon kelishi mumkin misol uchun? Vaziyat ziyon keltirganlar bormi? Betingga tupurib yubordim-u hamma qarab turibdi-da degan shunday qilsam. Ko'chaga chiqsam ikkita yosh bola betingga tupurib yubordim-u hamma qarab turibdi-da deb tupursa. U ziyon-da aka. To'g'rimi? Shu tomonlarni nazarda tutib ayt. Adashmasam, ayollar bayramiga bag'ishlangan konsert dasturiga chiqish qildingiz. Hamma fonogrammada kuyladi, bittasi jonli kuyladi, to'g'rimi? Nima uchun? Jonli aytmasam, men fonogramma qila olmayman aka. Anu qatta ovozim nito qimlatib qo'yaman. Ovozim. Bitta gitara bilan chiqib bordingiz. Gitara bo'lmasa o'zim chiqardim. Tarelka bilan bo'lsa ham. Zato maza qildi shu aytardim-da. Militvaga taklif qilishganida Jahongir akamiz yaqinimiz. Jon aka men jonli aytay iltibos dedim-da. U yerda fonogrammasiz iloji yo'q ekan-da. Lekin to'g'risi hech bir joyi to'g'ri tushmadi-da fonogrammaga. Ke bitta joyida shu akaxonlarim degan joy tushib qolgan ekan, shu yerdan olib qo'yib yuborishdi, rahmat, baraka topsin ilohim. Qolgan demak o'xshi kadrlar bilan o'tkazib yuborishganda. Ha, shunaqa bo'lganda. Ashula aytayotganda, masalan, shaxsan menga musiqachilar, o'sha cholinayotgan garmoniyalar yoki samutlar hammasi xizmat qilish kerak menga. Men ularga xizmat qilmasligim kerak-da. Fonogrammada shunaqa bo'lib qoladi-da. Biz oldida turishimiz kerak.
hamma umuman notasi ham uni usulidan tortib toki ohangigacha bizni aytayotgan ashulamizga xizmat qilish kerak. U yerda shoh ashulla va ijro. Yo, xohlaganlarni qilaveringlar deb o'tiramanda. Bo'lmaydi, mazza qilib ashulachi kerak yoki. Konsept berish niyatingiz bormi? O'zlamaydimi? Xudo xolisi niyatimiz bor, hozir shuni harakatidamiz endi. Xudo xayrli qilsin, endi nasib bo'lsa Parvardigoriga ham fazli qilsin, beramiz albatta. Orzu va u yerda aytilishi kerak bo'lgan gaplar. Saqlab qo'yasiz-ku, sandiqqa solib, yurak qulflab qo'yasiz-ku. U yerda bo'lgan bu gapiradigan gaplar, o'sha onajonim, mehribonim. Onam o'sha yerda o'tirishlari va gapirishim kerak bo'lgan gaplar bor u yerda. Shu uchun qilishimiz kerak konsert. O'sha onam, bolam, sizni ham konsertingizda o'tirarmikimiz dedi. Ilohim Murzo bo'lsin. Xudo xolasa o'z qolib o'tiradi. Shunaqa gaplar aka. Aka tarilkada birorta qo'shiq aytib bera olasizmi? Bom tarilka? Bora. Yo, kichigi bo'lish kerak. Paqirchi. Ha? Paqir. Farqi yo'q bo'lsa bo'ldi. Bor, bor, u yerda bor. Chunki bizda yangilik bo'lardi. Biror marta men faqat nimada ko'rganman. Televizorlarda. Yonimda birortasi shunaqa aytib ko'rmaganda. Akaxonlar nimadir aytdik. Tarelkadami? Tarelkadami. Demak, bizda birinchi marta bo'lyapti o'rtoqlar. Mana bu endi bu tarelka emas. Tarelkadan kattaroq. Edish. Lekin hozir tarelkada kerak bo'lsa aytib chiqib ketaman deganingizga bir sinov emas, siz misol uchun sinaladigan xonanda emassiz, har doim biz bilamiz, jonli ijroda doim shaysiz, boshqa oddiygina o'sha Instagramlar o'zi ham bunga guvohlik beradi. Xo'p, lekin aytayapman-ku, o'sha bugun sizdan qo'shiq eshitmoqchi edim o'zi, juda ham eshitmoqchi edim. O'sha qanday torlar bilan ki, men o'ylardimki, torlar doim yonda bo'ladi. O'sha iltimos qilib bo'lsa ham mashinalardan olib tushib bir qo'shiq eshitamiz dedim, lekin mana kelinchi akaxonlarim agar imkoni bo'lsa. Endi tarilka emas bu, tarilkadan kattaroq narsa. Bu likop. Likopcha, likopcha. Odatda bunda ovqat yeyilardi, lekin hozir qo'shiq aytiladi. O'zi tarilkani o'zini ashulalari bo'ladi-da, Muhammad aka. Katta qo'shiq ashulalari. Katta ashulalar bo'ladi. O'sha Parizodim kümüş gün zülfin canım istemem etmiş malayı kuşlarıydın halka boğlar bir lebend etmiş. Voy, voy, yaşlılar var. Kim bundan katta o'sha o'zimizni maqom ashulalarimiz bor, shular aytiladi. Endi akaxonlarimga tarelka emas, gitara kerak, soundlar kerak-ku. Boylarni izlab yurgan. Bo'lib qolar ekan-da. To'g'ri, to'g'ri. Qoshni ingichka tergan. Yolg'ondan mehrini bergan voy meni yaqin toylarim bo'lar ekan. Ya rahmat, kattakon rahmat. Baribir nima deydi? Jonli ijroda toblanib yurgan odam har qanaqa vaziyatda, har qanaqa davrada fayz bilan kayfiyatdan chiqib ketadi. Aka, kattakon rahmat. İlohim, yakkaxon konsert dasturlari oldidan o'sha yana bir katta bir ijodiy yangilik, bundan-da katta ijodiy yangiliklar paytida ham siz bilan intervyu qilishimizga nasib etsin. Amin, amin. Omad yor, Alloh madadkor bo'lsin. Amin. Bizni kuzatayotgan barcha-barchaga tilaklaringiz, niyatlaringiz.
bizi kuzatayotgan barcha yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga, musofirchilikda yurgan musofirlarimizga avvalo ruhiy xotirjamlik. Avvalo sog'lik, salomatlik. Baxt, saodat. İki dünya rahatını tilayman aka. Siz bilan biz voqealarga ijrochi berguvchi Xudo, olguvchi Xudo olib qo'ymasin, beraridan qismasin. Yaxshi kunlarimizda mana shu xalqimiz bilan birga bo'lishni nasib qilsin aka. Shuni tilab qolamanki, ilohim xorlik ko'rishmasin, zorlik ko'rishmasin. Va o'sha ustozlar aytgandek, yaxshi ashulaga bo'lgan ishtiyoqlari so'lmas. Ikki dunyo baxt saodatini tilayman. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.